بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيز أكوكالر، الله كا بيعدد شكرانا لربلسن. يرتلرمز تنج، rizqu ro'zlarimiz farovon, dinu diyonatlarimiz ham yaxshilikka qarab boryapti. Endi Alloh taolo bu ne'matlariga shukrona qilishlikka ham bizlarga tavfiq bersin va qilayotgan shukronalarimizni barakotidan bu ne'matlarini davomlik va ziyoda qilib bersin. Amin. Muhtaram aka-ukalar, mana bugun Rabiul Avval oyining 24-chi sanasi, ya'ni oxirgi jumalari. Alloh taolo hammamizni ham bu oylarda janob payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan muhabbatimizni ziyoda qilib, u kishini sunnatlariga qadamba qadam ergashishlikni hammamizga nasib qilsin. Qadamba qadam ergashib borib jannatda u kishi bilan birga bo'lishlikni hammamizga Alloh nasib qilgan bo'lsin. Muhtaram aka-ukalar, bugun suhbatimiz ehtiromga loyiq zotlar degan sarloha ostida diniy idoramiz mavize tezisini jo'natishgan, shu to'g'risida suhbat qilamiz. O'z-o'zidan ehtiromga loyiq zotlar deyilganda hammamizni ham nimamizga, qalbimizga kelib turgan bo'lsa kerak, asosan bu muallimlar to'g'risida bo'lsa kerak gap deb. Haqiqatda ham bizlarning oramizda shunaqangi zotlar borki, ularni yaxshiligini har qancha mukofot berib uni ado qilib bo'lmaydi. Qancha mukofot bersangiz ham baribir u ado bo'lmaydi. Chunki mana Hazrati Navoiyni bir baytlarini hammamiz ko'p eshitganmiz, o'qiganmiz. Haq yo'lida kim senga bir harf o'qitmish ranj ila, aylamak bo'lmas ado aning haqqin minganj ila dedilar. Ya'ni haqiqatni yo'lida sizga bir haqiqatni anglatishlik uchun bir harf o'rgatgan bo'lsa, uni minganj berganingiz bilan, mingta xazina berganingiz bilan uni haqqini ado qilolmaysiz dedilar. Bir harf o'rgatib qo'ygan bo'lsa. Demak, sizlar bizlar bizlarning ustozlarimiz juda ham ko'p narsalarda bizlarga o'rgatar ekan, ularni qancha mukofot bersak ham ularni haqqini ado qilib bo'lmaydi. Bu ustozlarimiz, o'qituvchilarimiz, murabbiylarimiz ana shunaqangi ehtiromga loyiq zotlar ekan. Dinimiz ham odamlar orasida yaxshilik urug'larini sochuvchi ustoz va muallimlarga har ikkala dunyoda ham yuqori martabalarni va'da qilgan. Odamlar yaratilibdiki, payg'ambarlar va xalq o'rtasida ustoz-shogirdlik aloqalari mavjud. Chunki birinchi yaratilgan inson Odam alayhissalom payg'ambar bo'ldilar. Alloh taolo u zotga hamma narsani, ismlarini, mohiyatini bildirdi. Mana Alloh taolo Surai Baqaraning 31-chi oyatida va allama adamal asma'a kullaha deb qo'ydi mana. Summa aradahum alal malaikati faqala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sodiqin. Ya'ni Alloh taolo odam otamizni yaratib, farishtalarga o'sha ko'rsatgan paytida ular nima qilishdi? Shunaqangi yerda fasod ishlarini qiladigan odamni yaratyapsanmi degan gaplarni gapirishgan edi. Shuning uchun Alloh taolo bu odamni
o'sha farishtalardan ulug' ekanligini isbotlashlik uchun o'sha zahoti odam alayhissalomni yaratibaq butun yer yuzidagi narsalarning ismlarini hammasini bir sekundda o'zida o'rgatib qo'ydi. Qalblariga shunday hammasini ilmini solib qo'ydi. Ha, faqat ismini emas, undagi bo'layotgan har xil xususiyatlargacha hammasini biladigan bo'ldilar. Mana masalan, ko'p gapiramiz, shuni uncha-muncha bilganligimiz uchun olmani, masalan, o'zbeklar olma deydi, tojiklar sep deydi, o'rislar yabloka deydi, inglizlar in apple deydi, arablar tufoh deydi deb sanab ketardilar-da. Keyin bunda temir moddasi bor, mana unday kasalliklarga shifo bo'ladi, deb mana shunaqangi ishlarni gapiraveradigan, bilaveradigan bo'ldilar. Ana farishtalar haligi o'zlaridan ko'ra bu kishi bilimdonroqligini ko'rgandan keyin, chunki farishtalarga ro'para qilib turib mana shu narsalarni. Qani mana shularni xabarini beringlarchi, biz bu odamdan yaxshimiz degan gaplaringizda rostgo'y bo'ladigan bo'lsangiz, qani mana shularni ismlarini aytib beringlarchi, xususiyatlarini deganda ular aytishdiki, yo'q, biz bizga bildirganingni bilamiz, xolos, bularni bilmaymiz deyishdi-da. Odam alayhissalomga qani siz ayting deganda aytib tashadilar. Ana o'zlaridan afzalliklarini bilgandan keyin, bu kishi ilmliroq ekanliklarini bilgandan keyin o'zlaridan bu kishini afzal ekanligini bilishdi va sajda qilishdi keyin odamga. Sajda deganda ibodat sajdasi emas edi, ulug'lash sajdasi, ya'ni egilib u kishiga ta'zim izhor qildi. U kishini ulug'ladi. Bizdan siz ulug'siz degan mazmunda u kishini oldilarda egildi. Ana shu. Demak, ba'zi odamlar hatto kelin salom deyan, u mushrik bo'lyapti, qildirmanglar deb qoladi. Ba'zi tushunmagan odamlar. Alloh taolo farishtalarni buyurib turibdi, bunaqangi ta'zimga. Agar bu shirk bo'ladigan bo'lsa, Alloh buyurarmidi uni? Ana shuning uchun har bir narsani, ro'para kelgan narsani bu shirk, bu kufr, bu anonday, bu manonday deyorishligimiz u noto'g'ri bo'lib qoladi. Chunki bir odamni sen mushrik bo'lding deydigan bo'lsak, u mushrik bo'lmaydigan bo'lsa, u shirk o'zimizga qaytib qoladi unda. Kofir deb qo'yayotgan bo'lsak, u kofir bo'lmagan bo'lsa, haqiqatda u narsa o'zimizga qaytib qoladi. O'shaning uchun bunaqa gaplarni o'ylab gapirish kerak. Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu ta'ala anhu ni hammamiz yaxshi bilamiz, u kishi Kofaga borib, o'sha yerga Kofa xalqiga dinni o'rgatishga o'shaqa jo'natilgan zot edilar. Kofada minglab sahobalar bor edi, 2000 sahobalar bor edi. Lekin birortalari fatvo bermas edi. Shu Abdulloh ibn Mas'ud bor bo'lsalar bo'ldi, boshqa hech kim fatvo bermas. Keyinchalik Hazrati Ali keldilar, Hazrati Ali ham fatvo beradigan bo'ldilar. O'zlari xalifa bo'lganlaridan keyin nimani taxtni shaqa ko'chirdilar. O'shanda Kofaga ko'chirganlarida u kishi ham o'zlari ham ko'chib kelib, ana shu yerda u kishi ham fatvo beradigan bo'ldilar. Shuncha bir 2000 sahobalarning ichida shu 2 kishi fatvo berardi. Shu Abdulloh ibn Mas'uddek zot hozir u masalani aytib beraman desam cho'zilib ketadi. Bir masalada so'rashganda, yo'q, yaxshi bilmayapman, yaxshi bilmayapman so'raylikchi deb sahobalarni olimlaridan, bilimdonlaridan so'rab topalmasdan bir oylab sudraganlar, bir oylab. Shuni javobini bermasdan. Hech bir sahobiy yo'q, biz payg'ambarimizdan bu to'g'risida aniq bir masalani eshitmaganmiz degandan keyin bo'lmasam ruxsat qilsalaring endi men ijtihod qilaman bu to'g'risida. Ijtihod qilaman deb keyin ijtihod bilan o'sha masalani aytganlar. Ijtihodga bu buyurilgan,
Ya'ni ijtihodga yaraydigan kishilarga ruxsat. U ishmatam toshmatam ijtihod qilavermaydi. Hozir o'zi umuman arab xatini ham tanimaydiganlar men mujtahidman deb da'vo qilayotganlari bor. Ilgari ham ko'p aytib berganman. Bir yigit bor edi. Shu Qo'qonlik shu ana akramiylarda viloyat bo'yicha kattasi edi. Hozir o'sha Amerikaga mi qaqa ketib o'rgan o'sha to'palangdan keyin oyog'idan o'qiyib shuna bo'lib o'shalarda yuribdi. Agar hayot bo'lsa, o'sha yigit bir kuni biz ijtihod qilyapmiz deb qoldi. Shu hozir Surai Baqaraning manov oyatini hozir ijtihod qilib masalasini hukmini chiqaryapmiz. Shekka yetib keldik dedi. Matn seni ko'rmaganimga bir yilcha bo'ldi. Men ilgari ko'rib yurganimda hech nimani bilmasding. Bir yil ichida shunaqa katta zo'r olim bo'lib ketdingmi desam, yo'q dedi. Hech bo'lmasa arab tilini o'rganib oldingmi desam, yo'q dedi. Hech bo'lmasa arab xatida o'zbekcha gapni ham o'qiy olasanmi desam, yo'q uni ham bilmayman dedi. Ha qaytdan ijtihod qilyapsan bo'lmasam. Shu Aloviddin Mansurni qilgan tarjimalaridan qilyapmiz ijtihod dedi. Mana shunaqangi mujtahidlikni juda ham past sanaydigan bo'lib ketdi hozirgi yigitlarimiz, odamlarimiz bu bilan ijtihod qilib bo'lmasligini, u mujtahid bo'lishlik hozirgi paytda odamlarimizni quvvati yetalmaydigan holatga kelib qoldi. Mujtahidlik mumkin, hech to'xtamaydi, mumkin. Lekin hozirgi odamlarda imkoniyati yo'q. Hozirgi odamlarda imkoniyati yo'q. Chunki bitta hadisni bilolmaymiz-ku. Hamma hadisni qaytdan bilamiz, hamma oyatni, hamma yo'g'ini qaytdan bilamiz uni. Ijtihod qilishlik uchun shularni hammasini bilishimiz kerak. Hadislarda hamma roviylarini u yolg'onchi emasmidi? Hozir bizgacha bu 100 dan oshiq, 200 dan oshiq roviy keladi agar roviysini sanaymiz desak bitta hadisni. O'sha roviylarni u yolg'onchi emasmidi? U odam bozorlarda bemalol ovqat yuradigan odam emasmidi? Ha? Yo bir adashib qolaydigan holatda emasmidi deganini qaytdan bilamiz ularda. O'shalarni bilmasak, uni gapini e'tiborga olib hukm chiqara bo'lmaydi. O'shani rivoyat qilgan hadisini zaif yo qaviy deb, sahih yo fosid deb aytib bo'lmaydi o'shani bilmasak. Ularni keyin roviylar birov-birovni ko'rganmi, ko'rmaganmi, bir zamonda yashaganmi, yashamaganligini ham bilishimiz kerak yana. Ana shunaqangi qilib bo'lmaydigan ishga borib qolgan holda ijtihod. O'sha sahobiy payg'ambarimizni juda ko'p ko'rib billa yurgan, rosa ilmni olgan sahobiy ham juda qiynalib bir oylab sudrab bitta masalani tinch payg'ambarimizdan o'sha to'g'risida rivoyatni topa olmagandan keyin endi ruxsat qilsalaring bo'lmasam ijtihod qilaman deganda o'shanda ham aytganlar. Buni men aytayapman-u, agar to'g'ri bo'lsa, u Allohdan bu, noto'g'ri bo'lsa mendan bu, mani ahmoqligimdan deganlar qaray. Ana shunaqangi ijtihod qiyin narsa. Demak, Odam alayhissalom ana shu ilmlarni farzandlariga o'rgatdilar keyin, yerga tushganib farzandlik bo'lganlaridan keyin ana muallim edilar u kishi. Ulardan keyin payg'ambarlar hammalari insoniyatga yuborilgan ulug' muallimlar bo'lishdi. Insoniyatga Allohning hukmlarini, shariatlarini o'rgatadigan muallimlar hamma payg'ambarlar, hamma kelgan payg'ambarlar. Alloh taolo bu haqda shunday deydi, mana Surai Ali Imronning 164-chi oyatida Laqad mannallohu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Ya'ni Alloh
o'z ichlaridan Allohning oyatlarini o'qib beradigan, ularni shirk va gunohlardan musaffo qiladigan hamda ularga kitob va hikmatni ta'lim beradigan payg'ambarni yuborishlik bilan mu'minlarga katta in'om qildi, deyapti mana. Ular bo'lsa, bundan oldin Alloh shu payg'ambar jo'natmasidan ilgari aniq gumrohlikda edilar, degan mana oyati karima. Ya'ni payg'ambarlarni siz bilan bizga kitobni va hikmatni ta'lim beradigan, bizni shirk va gunohlardan poklaydigan, bizlarga Allohning oyatlarini o'qib beradigan muallim qilib jo'natganligini mana shu oyati karimada bayon qilyapti. Janob payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning o'zlari bo'lsalar, innama bu'istu li utammima solihal axloq degan mana hadis sharifni u kishi o'zlari aytyaptilar. Albatta men chiroyli xulqlarni mukammal qilish uchun jo'natildim, deyaptilar. Demak, chiroyli xulqlarni mukammal holatda sizlarga o'rgatishlik uchun yuborildim, deganlari. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ham muallim qilib yuborilganliklarini o'zlari ochiq oydin bayon qilganlar. Alloh meni sizlarni qiynaydigan, qiyinlashtiruvchi emas, balki muallim va osonlashtiruvchi qilib yubordi, deb mana hadis sharifda Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda aytyaptilar. Har qanaqangi foydali ilm o'rgatuvchi shaxs muallim bo'lishini unutmasligimiz kerak. Har qanday foydali ilmni o'rgatsa bo'ldi, shu odam muallim bo'ladi. Chunki muqaddas dinimiz Islomda ilmlar diniy yoki dunyoviyga ajratilmaydi. Balki foydali va foydasizga taqsimlanadi. Mana bu ilm foydalik, mana bu foydasiz deyiladi. O'sha matematika yoki ximiya ham diniy bilim deb e'tiborga olinaveradi. Qur'on o'qish ham dunyoviy bo'lib qolishi mumkin. Nimaga qarab? Niyatimizga qarab. Qur'on o'qishni o'rganishdan, bu bilan falon yerda ishlayman, odamlarga bosh bo'laman, bir o'zimni ko'rsatib qo'yay degan niyatda o'qsa dunyoviy bo'lib qoladi o'sha. Biz nima qilishimiz kerak? Bu Allohning buyrug'i, shuning uchun o'rganyapman. Shuni o'rganib bir xalqimga, dinimga foyda keltirayin degan niyatda o'qsak, har qanday ilm diniy ilmga aylanaveradi. U ximiya bo'lsa ham, u fizika bo'lsa ham. Ana shuni unutmasligimiz kerak. Alloh taolo bizlarni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning tarbiyalarini olib, u zotga xos ummat bo'lishlikni nasib qilsin. Hurmatli jamoa, payg'ambarlardan keyin ularning merosxo'rlari olimlar ummat uchun muallim. Har bitta olim butun ummat uchun muallim hisoblanadi. Yaxshi, to'g'ri bilimni bilgan odam butun o'sha o'zi gapi kimlargacha yetib bora oladigan jamiyatga hammasiga shu muallim. Shu payg'ambarlarni o'rniga kelyapti-da, chunki bular. Payg'ambarlar butun ummatga muallim qilib yuborildimi? Ana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam al-ulama varasatul anbiya dedilarmi? Olimlar payg'ambarlarning merosxo'rlari dedilarmi? U payg'ambarlar mansab yoki molni meros qoldirmaydi, balki shu ilmni meros qoldiradi. Ana shuni olib, muallimlik ularga meros qoladi endi. Butun ummatga muallim bo'lishadi. Ular Islom kelganidan hozirgacha din nasihatdir degan shiorga amal qilib, xalqni yaxshilikka chaqirish, yomonlikdan qaytarish bilan mashg'ul bo'ladilar.
din nasihatdir desa, din birovga panda nasihat qilish deb tushunamiz biz. Unaqa emas, ha? Din nasihatdir degani din xayrxohlikdir degani. Xayrxoh bu ham o'zi, ha? Parsi arabiy parsi lafzlar yaxshilik, o'rasi o'zbekchasida yaxshilik istash degan. Din hammaga barobar yaxshilik istash. Shuning uchun dinda olim bo'lganlar hammaga barobar yaxshilik istaydi. Hammani barobar shuni do'zaxdan qutqarsam ekan, jannatga kirishligiga sababchi bo'lsam ekan deb unnaydi. Ana shuning uchun ana shunday ustozlarimizni, o'shanday muallimlarimizni hurmat qilishlikka loyiq bo'ladi. O'shalarni hurmatlab, ularni o'rgatgan ilmlariga amal qilishlikka harakat qilishligimiz kerak. Ha? Qachon hadis bo'lsa yuraman deb emas, balki shu olimlarimizni gapiga ham yurishimiz kerak. Chunki shu olimlar o'sha oyatni, o'sha hadisni mazmunini aytib beryapti-da bizga. Siz bilan biz o'sha oyatni o'zini aytib bergan bilan noto'g'ri tushunamiz. O'sha hadisni o'zini bunday to'g'ri tarjimasini aytib berganimiz bilan noto'g'ri tushunamiz uni. O'tgan jumada ham buni aytib o'tdik, ha? Noto'g'ri qanday noto'g'ri tushunganligini. Imom Azamga shogird bo'lgan Buxorolik shogirdlarini. Qur'oni Karimda o'zi egallagan ilmni boshqalarga o'rgatgan ustozlarning shani sharafi naqadar ulug'ligi haqida mana shunday marhamat qilinadi. Mana Mujodala surasining 11-chi oyatida Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat wallohu bima ta'maluna khabir dedi. Alloh sizlardan iymon keltirgan va ilm ato etilgan zotlarni baland daraja, ya'ni martabalarga ko'tarur dedi. Iymonga kirib ilm ham berilgan kishilarni juda ham yuqori martabalarga ko'tariladi. Ko'taradi Alloh deb o'zi xabar beryapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shu oyatning tafsirida 100 daraja yuqori bo'ladi deganlar. 100 daraja. Ilmi bo'lmasdan obid bo'lib ibodat qilib yurgan, kechasi-yu kunduzi ibodat bilan mashg'ul bo'ladigan obiddan olimning maqomi 100 daraja yuqori deganlar. Har bir darajaning o'rtasidagi masofa qancha desa, bir rosa chopadigan ot 70 yil to'xtamasdan yugursa qancha bo'lsa o'shancha deganlar. Agar 70 yil bitta chopadigan ot to'xtamasdan yugursa, u quyoshdan ham nariyog'iga o'tib ketadi, oy-ku mana yetta qoladi. Ana shunaqangi darajada bir darajasi shuncha bo'lsa, demak 100 daraja yuqori dedilar. Alloh taoloning mana shu oyati karimani tafsirida payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning hadislari shunday. Demak iymon keltirib yana ilmdan berilganlarni darajasi bir necha darajalar yuqori ko'taradi deb Alloh o'zi xabar beryapti. Orqasidan Alloh taolo sizlarni qilib turgan har bir narsangizdan xabardordir deb qo'yyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ham ilmli kishini ilmsiz kishidan darajasi yuqori ekanini bir qancha hadislarda bayon qilganlar. Mana fazlul alimi alal abidi ka fazli ala adnakum deganlar. Sahobalarga qarab, olimni obiddan fazli mani sizlarni eng pastlaringdan qanchalik fazlim bo'lsa shunchalik dedilar. Payg'ambarning fazllarini yaxshi bilamiz, u kishidan fazilatli kishi odam yo'q. Ha? Allohdan tashqari yaratilmishlar, Alloh yaratuvchi endi u emas. Yaratilganlarni ichida payg'ambarimizdan ulug'i yo'q. Farishta bo'lsin, farishtalarning payg'ambarlari bo'lsin, ha, yoki o'zimizdagi odamlarning payg'ambarlari bo'lsin, yo jinlardan bo'lsin, birortasi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga teng keladigani yo'q. Hammasidan fazil. Ana sizlarning ichlaringizdagi eng past johil,
shunaqa, lekin iymoni bor, hech nimani bilmaydigan, ibodatni ham kam qiladiganlaring bilan meni o'rtamda qancha fazilat bo'lsa, olimni obidga bo'lgan fazli shuncha dedilar. Nimaga endi bunaqa? Obid kechasi kunduzi ibodat bilan bo'lsa, olimni kimincha bunaqa yuqorilab ketadi? Unaqangi ibodati ham ko'p bo'lmasa buni desangiz, chunki u obid deydilar. Shayx Sadi o'zlarining Guliston degan kitoblarida keltiradilar bu to'g'risida ozgina gapni. Chunki obid o'zini gilamchasini qutqaraman deb harakatda, olim butun dunyoni qutqaraman deb harakatda-da. O'zini gilamchasini qutqaraman deyapti u obid. Nima qilsam ekan, o'zim jannatga kirib olsam ekan deb harakatda bo'lyapti. Olimchi butun hammani jannatga kirishini istaydi, hammani do'zaxdan qutqarmoqchi. Ana shuning uchun uni maqomi yuqori deydilar. Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhu nasabi ulug' bo'lishiga qaramasdan, Abdulloh ibn Abbos payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning amakivachchalari, hoshimiylardan. Arablarning qabilalarini ichida eng ulug', undan ulug'i yo'q, Hoshimiy deb qo'yadi. Hoshimiylardan, Bani Hoshimdan ko'ra ulug'i yo'q. Ana Abdulloh ibn Abbos ham Hoshimiylardan shu kishi ham. Payg'ambarimiz ham Hoshimiylardan. Ana shu Abdulloh ibn Abbos Zayd ibn Sobitni yaxshi bilamiz, U kishi ilmlik, unaqangi nasablari yuqori emas-ku, ilmlik sahoba bo'lganlar. Shu Zayd ibn Sobit otga minaman deganlarida uzangilarini to'g'rilab, oyoqlarini kirgizib, oyoqlaridan ko'tarib mindirib qo'ygan ekanlar. Qarang. Keyin aytib qo'ygan ekanlar. Ulamolarga shunday xizmat qilishga buyurilganmiz degan ekanlar, qarang. Ba'zi bir ahli ilmlarni shogirdlar yugurib xizmatini qilsa, ba'zi bir o'zlarini olim pamlaydigan johillarimiz bor. Haligilarni yomon ko'radi. Ye deydi bu Allohdan boshqani hurmati mumkin emas, bu mushrik bo'lyapti deb qo'yadi. Mana Abdulloh ibn Abbos sahobalarni eng oldi tomonlaridan mana u kishini qarangda, Zayd ibn Sobitni ilmliklari tufaylidan otlariga, uzangiga oyoqlarini qo'ydirib, mindirib qo'yyaptilar. Yana aytib qo'yyaptilar, biz olimlarga shunday xizmat qilishlikka buyurilganmiz. Agar shogird ulug'lik sifatiga yetmay turib, undan faxrlanib, kibrlansa, u johildir degan ekanlar. Zero ilm hikmat mu'min kishining yo'qotgan narsasidir. Qachon topsa uni olishga haqli degan ekanlar. Sufonlar rahimahulloh aytadilar Savotil ojizin degan kitoblarida, agar olim so'zin xo'p tutsa omil, ani omiy dema, de mardi komil. Udur johil bilib murshid o'zingni, quloqqa olmag'ay olim so'zingni degan ekanlar. Bir amal qiluvchi odam olimni gapiga kirib amal qilayotgan bo'lsa, uni johil demagin. Uni mardi komil degan, komil inson degan uni. Olimni gapiga kirib amal qilib yurgan bo'lsa, olimni mahkam ushlagan bo'lsa, uni komil inson degan, johil demagin. Johil kim desa, o'zini murshid pamlaydi. O'zini murshid, ya'ni hammani to'g'ri yo'lga boshlovchi deb o'ylaydi. Olimni so'ziga quloq solmaydigan odam bo'lsa, ana shu johil o'sha odam. Ya'ni kim olimning so'ziga quloq tutib unga amal qilsa, uni bilimsiz dema, uni mardi komil degin. Johil kishi o'zini bilimdon sanab, olimning so'ziga quloq solmaydi deb aytayaptilar deb. Mana buni sharhlab qo'yibdilar. Demak, foydali bilimlarni xalqqa albatta olimlar, ustozlar va muallimlar yetkazadi. Bu haqda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam afzalus sadaqati an yata'allama al-mar'u al-muslimu ilman thumma yu'allimahu akhahu al-muslim. Mana
Buni Ibn Moja ixroj qilganlar. Sadaqalarning eng afzali bir musulmon odam bir ilmni o'rganib, yana bir musulmon birodariga uni o'rgatishligi sadaqani eng zo'ri dedilar. Qarang. Siz millionlab dollaringizni ehson qilganingizdan bir olim bir narsani o'rganib, yana mu'minlarga shuni o'rgatishligi ortiqlik qilib ketaveradi ekan. O'shaning uchun payg'ambarlardan keyin eng ulug' insonlar olimlar hisoblanadi. Chunki bular ehsoningiz millionlab bo'lsin, aytayapman, millionlab, millionlab tillonni sarflayotgan bo'lsangiz ham, uni bitta ilmda o'rgatib qo'yganiga yetmaydi bu. O'shaning uchun Hazrat Navoiyni ham bitta harfni o'rgatib qo'ygan bo'lsan, mingta xazina berganing bilan uni haqqini ado qila olmaysan deb bekorga aytganlari yo'q-da. Demak, har bir iymon keltirgan, to'g'ri niyatli odamlarga yaxshilikni o'rgatadigan, xo'pmi? Dunyodami yo oxiratdami foydasi tegadigan bilimlarni ta'lim beruvchi zotlarni biz o'sha muallim deb ataveramiz ekan. Bittagi bir ilm so'zi arab tili qoidalari bo'yicha mu'min musulmon shaxs o'zi o'rganib boshqaga o'rgatadigan ko'pmi yo kammi, diniymi yo dunyoviymi, barcha sohani o'z ichiga qamrab oladi dedilar. Demak, ho diniy, ho dunyoviy bizda aytdik, yuqorida aytdik-a, bunga ajratmaymiz. Dunyoviy deganimiz ham diniy bo'laveradi, niyatimiz to'g'ri bo'lsa dedik. O'shanaqangi ilmdan qancha bo'lsa ham o'rgansak-da boshqalarga o'rgatsak shunaqangi maqomda olaveramiz, niyatimiz to'g'ri bo'lsa. Demak, maktabning o'qituvchilari ham agar niyati to'g'ri bo'lsa, dinimizga, dunyo, masalan, davlatimizga, xalqimizga foydam tegsin deb ilm o'rganib, o'shanga harakat qilayotgan bo'lsa, o'qituvchi bo'lsa, uni ligotasi bor ekan, oyligi ko'p ekan deb turib o'rganmagan bo'lsa, men xalqimga foyda yetkazaman, bu payg'ambarni Allohning buyrug'i deb o'rganib o'rgatayotgan bo'lsa, ana shu yuqori maqomga ega bo'laveradi ekan. Shunaqangi eng sadaqani kattasini qilayotgan bo'laveradi. Demak, har bir iymon keltirgan, to'g'ri niyatli odamlarga yaxshilikni o'rgatadigan, dunyodami yo oxiratdan foydasi tegadigan bilimlarni ta'lim beruvchi zotlar katta sadaqotlarning savobiga ega bo'ladilar. Shogirdlari ularning ishini davom ettirsa, bu ularga sadaqai joriya bo'lib yoziladi. Endi o'rgatib qo'ydikmi? O'rgatib qo'ygan shogirdlarimiz yana shu ishni davom qilayotgan bo'lsa, o'shani savobidan o'shancha bizga ham yozilaveradi. Chunki biz uni boshlab qo'yganmiz-da. Uni shogirdlari qilsa yana bizga o'shancha kelaveradi. Uni shogirdlari yana shu ishni qilsa yana kelaveradi. Buni shuning uchun sadaqai joriya deyiladi. Ya'ni doim yurib turadigan sadaqa degan. To'xtamaydi u. Mana janob payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam "Iza mata al-insanu inqata'a 'amaluhu illa min thalathin" dedilar. Sadaqatin jariyatin aw 'ilmin yuntafa bihi aw waladin solihin yad'u lahu dedilar. Inson vafot etsa uning amallari uziladi, faqat 3 narsa: sadaqa-i jariya, foydali ilm, haqqiga duo qiluvchi solih farzanddan uzilmaydi dedilar. Sadaqa-i jariya nima? Masjid qurib qo'ydingiz, yo maktab qurib qo'ydingiz, yoki yo'l qurib qo'ydingiz, yo ko'prik qurib qo'ydingiz, shunga o'xshagan ko'pchilik omma foydalanadigan ishni qilib qo'ygan bo'lsangiz, modomiki shundan xalq foydalanib turgan bo'lsa, sizga o'shani savobi borib turaveradi. Ana shularni sadaqa-i joriya deydi. Ilm ham sadaqa-i joriya. Ilmda alohida aytayaptilar. Chunki bu ulardan ko'ra, anu sadaqa-i joriyalardan ko'ra foydasi ko'proqligi uchun bu ularni ichiga qo'shilmaydi, bu alohida narsa deb arablarda shunaqangi odat bor, ajratib gapiradi. O'shalarni ichidan o'zi sadaqa-i joriyani ichiga kiradi.
lekin ulardan ko'ra foydaliroq bo'lsa alohida qilib gapiriladi. Yana shuni bilan birgalikda solih farzand qoldirgan bo'lsangiz, sizda haqqingizga duo qilayotgan bo'lsa, ana shu farzandning duolaridan ham ibodatlaridan ham siz foydalanib turasiz. Demak, odamlarga ta'lim berishning savobi ustoz va muallimlar o'tganidan keyin ham ularning nomi amoliga yozilaverar ekan. Odamlarga yaxshilikni ta'lim beruvchi ustozlarga farishtalar, odamlar, hatto hayvonlar Alloh taolodan rahmat so'rab turar ekan. Bu haqda hadis sharifda keladi. Innalloha va malaikatahu va ahlas samawati val ardi hatta namlati fi hijriha va hatta al-huti la yusalluna ala muallimin nasil khair. Albatta Alloh taolo Allohning farishtalari osmonlar va yerning ahllari, hattoyinki anovi inidagi chumolilar ham, hattoyinki suvdagi baliqlar ham odamlarga yaxshilikni ta'lim beradigan muallimga salovat aytadi, deyapti. Salovat nima? Salovat Alloh tarafidan bo'lsa, Alloh rahmatini yog'dirishligi bo'ladi. Farishtalardan bo'lsa, istig'for bo'ladi. Allohdan shu odamni gunohlarini kechirishligini so'rashlik bo'lardi farishtalardan. Bu odamga salovat aytdi deilsa. Allohdan poka parvardigora shu bandangning gunohlarini kechirgin deb so'rashligi bo'ladi. Bas boshqa odamlardan bo'lsa-chi, boshqalardan. O'sha hatto hayvonlardan bo'lsa ham, o'shalardan bo'laydigan bo'lsa, bu nima bo'ladi bu? Duoi xayr bo'ladi. Yaxshi duo qilish uni haqqiga. Ana shuni, shu nima deydi. Demak, ustozlarni qadrlashligimiz haqida so'z ketganda, beixtiyor o'sha hali ham aytib o'tib ketdim. Bu Hazrati Mir Alisher Navoiy bobomizning mana bu she'rlarini yaxshi miyamizga joylab olishligimiz kerak. Haq yo'lida kim senga bir harf o'rgatmish ranjila, o'qitmish ranjila, aylamak bo'lmas adoaning haqqin minganjila deb qo'yibdilar mana. Demak, u zotlar bizga farzandlarimizning bilimli, ma'rifatli va odob axloqli bo'lishida xolis va beminnat yordamchilardir. Ularning yaxshiligini bilmaslik nonko'rlik bo'ladi. Ustoz murabbiylarni mensimaslik, haqorat qilish, ularning obro'sini tushirishga harakat qilishning oqibati yomon bo'ladi. Agar o'shalarni hurmatini saqlamaydigan bo'lsak, ilm bizga yuqmaydi. Ustozlarni hurmatini qilmaydigan bo'lsak, ilm yuqmaydi. Johilligimizcha qolib ketamiz. O'sha bir she'rni ko'p takrorlayman, ko'p nimalarda, suhbatlarda. Innal muallima va tabiba kilahuma la yansahani inhuma lam yukrama. Fasbir lidaika in jafauta tabibaha wasbir li jahlika in jafauta muallima, deydi. Ya'ni albatta muallim bilan tabib agar ularni ulug'lanmasa sizga yaxshilik istamaydi ular, deyapti. So'kib tursangiz qaysi doktor sizni nimangizni, kasalingizni davolaydi, urib so'kib tursangiz. Xuddi shunga o'xshagan qaysi muallim sizga yaxshi ilmlik bo'lsin deb qaraydi, uni so'kib urib tursangiz, yo haqoratlab tursangiz. Shuning uchun aytadilarki, endi sen kasalingga sabr qil, agar tabibini sen tabibiga jafo qilayotgan bo'lsang va jahlingga sabr qilasan endi agar muallimga jafo qiladigan bo'lsang, deydilar. Demak, Imom Azam rahmatullohi alayh mazhab boshimizni gaplarini o'tgan juma ham aytib o'tgan edim. U kishi ustozlari Hammodni, Hammod ibn Sulaymon degan ustozlari bo'lgan. O'sha kishini to'g'rilarida gapirib aytadilarki, shu ustozimni hurmatlaridan ustozimning hovlilari tomonga oyog'imni uzatmaganman hali, degan ekanlar.
Vaholanki meni ustozimni hovlisi meni hovlimdan 7 ko'cha narida turadi degan ekanlar. O'sha tomonga oyog'imni uzatmaganman. Ana shuning uchun ustozlarni shunaqangi hurmatini qilganlari uchun imom azam bo'lib turibdilar-da. Mana u kishidan ko'ra bilimdorroq odam bo'lmadi-da. Demak, yana Hammodni vafotlaridan keyin qachon namoz o'qisam, har safar albatta ota-onamga qo'shib, u zotga ham Allohdan mag'firat so'raganman deydilar. Nafaqat u zot, balki kimdan nimadir o'rgangan bo'lsam yoki kimdir menga nimadir o'rgatgan bo'lsa, albatta o'sha kishilar uchun ham doim Allohdan mag'firat so'rayman degan ekanlar. Allohdan o'sha menga ilm o'rgatgan kishilarni gunohlarini kechirib, doimiy so'rab yuraman degan ekanlar. Bugungi kunda o'z vazifasini sidqidildan bajarayotgan bog'cha, muallim, maktab, oliy ta'lim muassasalari, xususiy ta'lim va sport to'garaklaridagi ustoz va murabbiylarning barchalari hurmatga loyiq zotlar bo'lib, ularning vatan oldidagi xizmatlari katta. O'zbekiston bugungi dunyo hamjamiyatida ta'lim, madaniyat, sport va boshqa sohalarda o'z mavqeyiga ega bo'lishida ustoz va murabbiylarning o'rni beqiyosdir. Ta'kidlash kerakki, yurtimizda ham ustoz va murabbiylarga ehtirom ko'rsatish, ularni e'zozlash, ijtimoiy jihatdan qo'llab-quvvatlash borasida ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. Ularni qo'llab-quvvatlash yurtimizda davlat siyosati darajasiga ko'tarilgan. Ayni paytda har yili 1-oktyabr ustoz va murabbiylar kuni bayram sifatida nishonlanadi. Jamiyatning ko'p qismini tashkil qiluvchi yoshlarimizga ta'lim tarbiya berib kelayotgan ustoz va murabbiylarimizni har vaqt hurmatlashimiz, e'zozlashimiz, buni burch deb bilishimiz kerak. Farzandlarimizga yoshligidan ularni hurmat qilish, ularni roziligini va duosini olish muhimligini uqtirishimiz lozim. Ustozingmi? Sani, meni ustozim sal yomon ko'z bilan qaradi, menga qattiqroq gapirdi desa, ustozingni palon qilay deb so'kib, hali o'z yur, o'zim gaplashib qo'yaman deb uni oldida borib ustozni haqoratlasak, o bizni farzandimiz hech nima bo'lmaydi. Chunki u ham hurmatlamaydi ustozni. Zero ustozning duosini olgan shogird ilmidan baraka topadi, el-u yurt hurmatiga sazovor bo'ladi. Hazrat Ali roziyallohu anhu aytganlaridek, ulamolarni yaxshi ko'rish ham diyonatdandir degan ekanlar. Ulamolarni, olimlarni yaxshi ko'rish ham bu dindan degan ekanlar. Demak, olimlarni yaxshi ko'rmayapsizmi? Diningizdan nuqson bo'lyapti degani bu. Shuni dindan degani. Yana bir rivoyatda Hazrat Ali roziyallohu anhu aytadilar, "Menga bitta harf o'rgatgan odamning quliman" degan ekanlar. Menga bir harf o'rgatgan odamni quliman. U xohlasa sotadi meni, xohlasa ozod qiladi va xohlasa qul qilib ishlatib yuraveradi degan ekanlar. Qarang. Xohlasa sotib yuboradi, xohlasa ozod qilib yuboradi, xohlasa qul qilib ishlatib yuraveradi. Ana ustozlar bir ishga buyursa, senga meni farzandim senga xizmatkormi deb, u ustozi bilan maktabda nima ishlatasan meni deb borib janjal qiladigan ota-onalar, demak mana u gaplarni o'rganib qo'yishimiz kerak ekanda. Ustozlarni aytgan gaplari demak shogirdlar uchun ibodatga o'xshagan qattiq o'shanga astoydil qilish kerak bo'lgan ishlar ekanda bu. Chunki ularning hurmatlash dindan deyaptilar Hazrat Ali karramallohu ajal. Ulug' muhaddis shayx Aydarus ibn Umar al-Xorazmiy deydilar. Mashoyixlarimiz aytar edilar, kimga Alloh taolo ustozlardan ta'lim olish ne'matini nasib etsa, unga ularni doimo yodda tutish,
ularning fazilatlarini va foydalarini ommaga yetkazish, haqlariga duo qilish, Allohdan ular uchun rozilik so'rash kabi ishlar bilan shukr bajo keltirish lozim bo'ladi. Bu shogird zimmasidagi eng muhim vazifalardandir. Zotan ustoz unga otasi bergandan ko'ra afzalroq bo'lgan abadiy saodatga yetkazuvchi narsani taqdim etgandir. Binobarin ustozning hurmati otaning hurmati kabi degan ekanlar. Ha? Shuning uchun xalqimizda ustoz otangdek ulug' deyiladi. Otalarni haqqini biron bir narsa bilan ado qilib bo'lmaydimi? Ustozlarni haqqi ham shunaqangi. Hech nima bilan uni ado qilib bo'lmaydi. Million-million dollaringiz bo'lsa, tillongiz bo'lsa, berib yuborgan bo'lsangiz, hali ham o'sha ustozni hurmat qilishga majbursiz. O'shandan keyin ham ustozni sal xafa qilsangiz, ranjitsangiz, demak, u ilmingizda baraka yo'q, yo ilmlik bo'la olmay qolaverasiz. Uni haqqini ado qilib bo'lganman deya olmaysiz ekanda. Demak, yuqorida aytilgani kabi ustoz murabbiylarimizdan doim xabardor bo'lib, ularni xizmatlarini qilib, rozichiligini olish, duosini olish barchamizning burchimizdir. Xususan ustoz va murabbiylar kuni ularni yo'qlaylik. Imkon bo'lsa sovg'a salom bilan, bo'lmasa bir og'iz shirin so'z ham kifoya qiladi. Demak, ota-onalarimiz, o'qituvchilarimiz, murabbiylarimiz doim e'zozda bo'lishga haqli zotlar ekan. Hurmatli jamoa, ma'lumki, yurtimizga islom dini kirib kelgandan so'ng ajdodlarimiz turli diniy va dunyoviy ilmlarda peshqadamga aylana boshladilar. Ular Qur'on ilmlari, tafsir, aqoid, hadis ilmlari, Hanafi fiqhi, arab tili fanlari, mantiq va boshqa fanlarda ko'plab kitoblar yozganlar. Shuningdek, ajdodlarimiz ichida qomusiy olimlar ham yetishib chiqdiki, ular algebra, astronomiya, geografiya, tibbiyot va boshqa bir qancha tabiiy va aniq fanlar rivojiga munosib hissa qo'shdilar. Ularning ko'plab kitoblari bizgacha yetib kelgan, hozirgacha o'qib o'rganiladi va foydalaniladi. Shu o'rinda davlatimiz rahbari tomonidan buyuk ajdodlarimizning qadamjolarini obod qilish, ilmiy markazlar ochib, ular qoldirgan asarlarni tadqiq qilish hamda xalqchil tarzda xalqqa yetkazishga qaratilayotgan e'tiborni alohida qayd etish lozim. Ushbu ezgu ishlarning yana bir namunasi ulug' muhaddis Imom Tirmiziy tavalludining 1200 yilligini keng nishonlash to'g'risida prezident qarorining tasdiqlanishidir. Hujjatda 2024 yil 17-18 oktyabr kunlari Termiz shahrida Imom Tirmiziy ilmiy merosining Islom sivilizatsiyasida tutgan o'rni mavzusida xalqaro ilmiy anjuman o'tkazish ko'zda tutilgan. Albatta, bunday anjumanlar sababli yurtimizga ko'plab fazilatli olimlar, tadqiqotchilar tashrif buyuradilar. O'zaro suhbatlarda mavjud ma'lumotlarni va tajriba almashish, kelgusi rejalarni tuzish, xorijdagi kutubxonalardan unumli foydalanish va hamkorlikda ishlash kabi foydali kelishuvlarga erishiladi. Alloh taolo ustoz murabbiylarimizning mashaqqatli mehnatlari, yurt ravnaqiga qo'shgan hissalarini dargohida qabul qilsin. Ularning umrlarini uzun, amallarini solih qilsin. Shogirdlari va farzandlari ortidan doim rahmat eshitishlarini nasib aylasin. Ularning xayrli ishlari davomli bo'lishini ta'minlasin. Amin. Diniy idoramiz o'zlarining mavizi tezislarini yakunlashyapti. Demak, aka-ukalarimiz, bu ilm albatta ustozlar orqali olinadigan deb o'tgan safargi suhbatlarimizda aytdik. Agar shu ustozlar bo'lmasa,
Bu ilmni odam o'zicha o'rganishligi juda ham qiyin. Ustozi bo'lmagandan keyin u har tomonlarga o'tlab ketib qolaveradi. Shuning uchun ilgargi vaqtlarda aniq ustozi bo'lmagan, o'sha ustozni oldida uzoq yil talabi ilm qilib, o'shani xizmatini qilib yurmagan odamga e'tibor bo'lmagan. Hatto gaplashmayman deganlar Imom Ahmad. Ha, o'tgan safargi suhbatlarimizda bir aytdinga, Imom Ahmadni o'sha Mu'tasim billah degan xalifa, o'sha Mu'tazililarning boshliqlaridan bo'lgan Ibn Abi Davud bilan gaplashing deganda, bironta bir ustozni eshigida xizmat qilib turganini ko'rmagan odam bilan men gaplashmayman deganlar. Gaplashishga loyiq emas u. Uni masalan munozara qilishlikka loyiq emas u umuman, chunki uni ilmlik deb hisoblanmaydi deganlar. Ilmliklar ham o'zini maqomini bilish kerak. Qaytdagi shunaqangi tagi yo'q, asli yo'q, ustozini tayini yo'q. Shunaqangi o'zicha bir narsani o'rganib olib, internetdan bilib olib, olimlik da'vosini qilayotgan odam bilan munozara qilib o'tirish kerak emas. Bu bir olimimiz, bir ahli ilmimiz o'shanaqangi Abdumo'min degan bilan uzoq vaqt shunaqangi munozaraga kirishdi. Bugun ham qilaveradi, ertaga yana boshlaveradi, indinga qilaveradi. U anchagina nima qilib yurgandan keyin o'sha odamga aytdi: "Sen nima qilasan? Hech bo'lmasa boksyorlarga o'xshagin. Boksyorlarni o'sha anaqangi dunyo chempioniga, chempionatiga qatnashib, anaqangi olganlariga, ya'ni mayda yangi chiqqan bola, sen bilan urushaman desa, sen men bilan urushgancha bor senga hali. Sen hali tepaga chiqib olgin, keyin bizga tenglashib ol, keyin urushasan sen" deb turib, uni taklifini umuman qabul qilmaydi. Sen o'sha Abdumo'min bilan gaplashib ilgari, sen gaplashmasingdan ilgari 500 ta ham uni layki yo'q edi, ha? Sen bilan gaplashgandan keyin 5000 tadan oshib ketdi uni layki dedim. Bu shu palonchi bilan gaplasha oladigan darajadagi odam ekan deb turib, unga muxlislari ko'payib ketib qoldi. O'shaning uchun o'shanaqangi odamlar bilan tortishib ham o'tirish kerak emas ahli ilmlar. Uni o'rniga shu haqiqatni, to'g'ri nimani gapirib, odamlarga tushuntirib ketaverish kerak, ular bilan munozara qilib o'tirmasdan.